Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Obunachilar, bugungi video temamiz joy temasidan bo'ladi. Главный si gazi, toki, suvdan muammo yo'q edan bo'ladi. Manzili Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Bo'ston shahrindamiz. Bo'ston shahri 40 ko'cha. Bozor ham yaqin, 61 maktab ham yaqin bu. Yine bu yo'limiz yine ko'rinib turibdi. Bozorga ketadigan 61 maktabga to'g'ri chiqadigan yo'limiz. 40 ko'cha bo'ladi. Yani ko'chani ko'rib turibsizlar, betonlangan. Yine Qirg'izoboddan kelaverishda Oybek ko'chada o'tganda birinchi ko'chada aylansak, 60 uy bo'ladi yana. Срочный joyimiz sotiladi. Gaz ham bor bu yerda, bilasizlar. Главный si katta asfaltni bo'yini ikkinchi joy угловой dan. Kanalda do'stlar, yangi obuna bo'lamiz. Bir layk bosib qo'yishni unutmaymiz. Shuni joylamada bo'lgan do'stlarga videoni tashlab qo'yamiz. Chegarasi aynan bu yerda, yana забор dan yana. Bu yaqinda yana места lar bor bu yerda. Общий yer maydoniga keladigan bo'lsak, 12 sotikdagi maydonni. Oynakda mana bir molxona novlari bor. Mana. Yerni ko'rib turibsizlar, yana bog' bo'lib turibdi, ajoyib bog'lari. 12 sotik. Bu yaqinda mana места lari bor. Ichkariga kirsak, bismillahirrohmanirrohim. Pul zarur deydi, joy срочный sotiladi yana. Giraverishimiz, ibisi bo'lib turibdi yana. Gaz bor da bu yerda. Hoy, stollar qurilgan. Giraverishimizda. Oshxona. Oshxona yana. Mebellar qurilgan. Endi joylarni niyat etganlar bo'lsa, bir layk bosib qo'yishni unutmaymiz. Bu yerda o'zing bir mehmonxonamiz yana. Потолок i, обои, döşü hamma narsasi bitta yana. Отопление o'tib tayyor. Ha, bu yerda bir xonamiz. Потолок, bu yerda remontlar почти bitta yana. Döşövləri. Bu yerda bir xonasi bor yana. Bu yer banya bilan kotelxona moslangan. Kotelxona. Banya moslangan. Stollar. Bu yerda yana har bir joyning o'zi отдельный. Аккуратно etib ishlangan yana. Joyning shuni ichini ko'rinishi. Yaqinda aytganimiz yana места lari bor bu yerda. Yana kattaytiraman desang imkoniyatlari bor. Главный si aytganimizdek bozor, maktab, bog'cha mana shu yaqin bu. Bo'ston bozor ham yaqin, 61 yerda maktab ham yaqin. 40 ko'cha 60 uy bo'ladi. Shu joyimiz yana. Buni bahosini keladigan bo'lsak, bahasi 40 ming dollar aytilib turibdi obunachilar. Aytilishi 40 ming. Buni rost oladigan bo'lsa, ustida законный kelishadigan yeri bor. Aytilishi 40 ming aytilib turibdi. 40 ming bilan qaytib kelishib qoladigan yeri bor. Ekranni pastida joyni egasi nomerlari bo'ladi. Bemalol qiziqqan aloqa chiqib, o'zlaring kelib, ko'rib savdolashib olsanglar bo'ladi. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.